Qor yog'ishi va kunlarning keskin sovib ketishi natijasida O'zbekistonda gaz va elektr ta'minotida uzilishlar kuzatilyapti. Odamlar yana uylarini o'zlarining eski uslublarida isitishga majbur bo'lmoqda. Maktabda esa o'quvchilar issiq kiyimlarda o'tirishga to'g'ri kelyapti. Ayrim tadbirkorlar esa katta zarar ko'rayotganligi to'g'risida ijtimoiy tarmoqlarda video va suratlar paydo bo'lgan. Mana shunday bir paytda gaz ta'minoti bilan shug'ullanuvchi mutasaddilar ayrim hollarda asossiz qarzlar yozish va hattoki o'lib ketgan odamni guvoh sifatida keltirib qarzlar yozish holatlari bo'layotganligi haqida xabarlar berilmoqda. Qishning sovuq kunlarida iste'molchilarning huquqlarini O'zbekistonda kim himoya qiladi? Biz O'zbekiston Respublikasi iste'molchilarni himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi matbuot kotibi Sherali Sattorovni suhbatga chaqirdik. Demak, birinchi savol shundan iboratki, kunlarni sovib, hozir ta'minotda uzilishlar paydo bo'layotgan bir paytda sizlarga murojaatlar soni ko'paydimi bu borada? O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasiga 9 oy davomida 6000 dan ziyod murojaat kelib tushgan bo'lsa, shularning eng katta qismi bu savdo sohasi va gaz va elektr sohasi, to'g'ri keladi. 9 oylik hisobotda qaraydigan bo'lsak, 10.5 milliard mablag' qayta iste'molchilarga qayta hisob-kitob qilingan. Tabiiyki, hozirgi kunda kunlar sovishi bilan gazdagi muammolar, elektrdagi muammolar yaqqol ko'rinib keldi. Bunga asosiy sabab bu ta'minotchi korxonalar shu vaqtgacha monopol korxonalar chiqib kelmagan. Umuman iste'molchilar to'g'risida qonun ham o'zi ma'nan eskirib bo'lgan. Hozirgi kunda siz misol har kuni vaqtida elektrga, gazga pul to'lamasangiz, sizga penya yozadi, qarzni tarmoqdan uzasiz. Lekin ta'minotchi korxona bir haftalab ta'minlab bermasa ham ularga hech qanaqa chora ko'rish muammosi yo'q. Umuman qishloq joylarda iste'molchilardan misol avval siz transformator qo'yilgan, boshqa qo'yilgan 100 ta iste'molchi yashaydigan bo'lsa, hozirgi kunda 500 ta iste'molchi yashab faoliyat ko'rsatyapti. Hali ham o'sha transformator faoliyat ko'rsatib kelyapti, boshqa qo'yib kelyapti. Lekin iste'molchilar ortgan yo'lda. Lekin u yerdagi bir islohotni sezmaysiz. Ya'ni umuman bu tashkilot, mana bu korxonalar, tashkilotlarga bir xorijiy tajriba ham qiziqi yo'q, boshqasi ham qiziqi yo'q. Demak, siz hozir aytyapsizki, iste'molchilar to'g'risidagi qonun loyihasi hozirgi talablarga javob bermaydi, deyapsiz. Bu borada sizning federatsiyangiz qonunchilikka o'zgartirishlar kiritish tashabbusiga egami? Bu borada nima ishlar qilyapsizlar? Ya'ni buni o'zgartirish uchun narsa borku, biz bir o'z takliflarimizni berib kelganmiz. Jamoat tashkiloti bo'lgani sababli ba'zi bir vakolatlar yo'q. Ya'ni umuman biz faqat mana shu 10.5 milliard mablag'ni ham faqat tushuntirish orqali borganmiz. Ya'ni sudga olib chiqqanmiz shunday. Lekin mana shunday tashkilotlar deputatlarga chiqish orqali yoki boshqa murojaatlar orqali ta'minlovchini ham javobgarlikka tortish, mana shu berayotgan mahsulotini oxirigacha yetkazib berishni tizimli ravishda yo'lga qo'yish uchun nima ishlar qilinishi kerak yoki sizlar mana shuni hozir qilyapsizlar? Bir unday bo'lganda biz umuman iste'molchilar to'g'risida qonunni o'zgartirish kiritamiz deb biz bordik. Partiyalar bilan bordik, partiyalar bilan U standart agentligi bilan birgalikda biz urinib ham ko'rdik. Endi partiyalarimiz ham o'sha payt deyarli hamma 4 ta partiyaga ham bordik. Ular faqat o'zlarini tadbirlar soniga qo'shib qo'ydi, lekin amaliy siljish boshqa ko'rmadik. Ya'ni partiyalar sizlarni tashabbuslaringizga quloq tutmadimi, nima bo'ldi? Sal batafsilroq aytasiz. Quloq tutdi, bir narsa bor-da, yo'q degan yo'q, hammasi yo'q degan yo'q, lekin amaliy natija bo'lmadi. Mana bordik, birga tushuntirishlar olib bordik, deputatlar ham bordi, mahalliy kengash deputatlari, partiya markaziy kengash apparatlari ham bordi. Ustandagi agentlikka borganimizda faqat internet saytiga qo'yildi, gazetasiga bosildi, nullari o'tmadi. O'sha mavjud barcha partiyalarga bordilaringizmi mana shu tashabbuslar bilan yoki faqat deyarli 4 ta partiyaga ham borganmiz. Standart agentligi bilan birga hamkorlik. Ya'ni tashabbuslaringiz parlament yig'ilishlarida, senat yig'ilishlarida ko'rib chiqilmadi, shundaymi? Ya'ni bu yo'q, u bungacha bormadi. Bu iste'molchilar to'g'risida qonun hozir kiritilgan, ancha bo'lgan, lekin naqllangan yo'q degan. Elektrdagi muammolarni qaraydigan bo'lsak, ishonasizmi, hayot nima deydi, bu qanday vaziyatlar bo'ladi? Hattoki o'lib ketgan odamlarni ham, 2006-yil o'lib ketgan odamlarni ham guvohlikka keltirgan joylari bor. Hali tug'ilmagan oila a'zosi uchun ham
elektrdan hisoblash muammolari uchrab turibdi haligacha. Hatto shunday holatlar ham bo'lyaptiki, bir oilaga 270 million so'm qarz yozgan holatlar ham bo'ldi. U aslida haqdor iste'molchi. Eng qizig'i, bular tashkilot bilan har yili iste'molchilar shartnoma tuzish kerak. Lekin birortasi shartnoma tuzmaydi. Ya'ni xonadan chiqishni o'rnini bilmaydimi, boshqa qilmaydimi? Eng yaqin ma'qul variant shu xonasida o'tirgan paytda kompyuterda to'g'rilab yozib qo'yishi, tanish bilishi o'rtasiga tushgani, shuning orqasidan biz 250 million, 270 million so'm qarz bo'lib ketdi. Birgina misoldan kelib ko'rsatamiz. Mana Jizzax viloyat elektr korxonasi tomonidan berilgan ishonch raqami. Mana bu bir oydan beri ishlamaydi. Hozir ko'rasiz, hech kim ko'tarmaydi. Mana xalq bilan muloqot qay darajada yo'lga qo'yilganligini nomi qanaqasi. Bu qarz aslida bor, ya'ni shuncha elektr iste'mol qilingan yoki qayerlargadir bu elektr energiyasi ketgan, ya'ni besamar, to'g'rimi? Ya'ni ishlatilgan bu narsa. Mana tuman markazidan yoki viloyat markazidan oddiy iste'molchi yetib borish uchun 10% yo'qotish inobatga olingan. Endi simlar ham qachon qo'yilgan, boshqa qilingan, bularni hamma katta foizi shu narsani terib chiqadi. Va o'g'irliklar ham bor. Misol, o'g'irliklar boshqa qilingan bo'lsa, ularda ham hammasi iste'molchilarga qarab qo'yilgan. Mana birgina misol, bu ishlamasligini oqibatini shunday holatlar ham gaz korxonasi yoki boshqasida mahallaga gaz bormagan. Gaz bormagan mahallaga qarz keladi. Yoki bo'lmasa 1 yilda 1-6 oyda iste'molchi 40 million so'm gazni qarz olishi mumkin emas. Bu federatsiya aralashib, federatsiya bilib aralashib yechgani bu. Endi yechmagani qancha? Bu javobgarlikka tortiladimi? Misol uchun shunday holatlar aniqlangandan so'ng bu mas'uliyatsizlik uchun bu xodimlar yoki bu tashkilot keyinchalik javob beradimi, yo'qmi? Sud orqali yetganlarimizda javobgarlikka tortilgan. Odatda mana shu 260 million, 240 million, 256 millionlab qarz olgan iste'molchilarimizda ham shunday bo'lganki, bizda o'zbekchilikda bitta narsa bor, andisha degan narsa. O'zini ishi hal bo'ldimi? Bo'ldi. Oxirigacha misol uchun ruhiy qancha zarba yetgan bo'lishi mumkin, qancha ma'naviy zarba yetgan bo'lishi mumkin. Ularni inobatga olmagan holda shunday holatlar ko'zda tutiladi. Endi javobgarlikka tortilgan holatlar ham bo'lgan, endi bu asosan boshqa sohalarda bo'lgan ko'pincha. Lekin elektr bilan gaz hozirgi kunda shu holatda biz bunga narsaga tayyor emasligini haqiqatan bu narsa ko'rsatildi. Yechimni nimada ko'rasiz siz, Sherali aka, mana shu bo'layotgan muammolarda yechimlar nimalarda ko'riladi? Mana endi bir narsada, hozir shu monopol korxonalarda iste'molchilar o'zi asosan shu monopol korxonalardan asosan aziyat chekyapti. Mana bizning elektrimiz, gazimiz, mashina olaman desangiz ham, havo yo'llarimiz, temir yo'llarimiz. Monopoliya bu tashkilotlar to'g'risi ikkilamchisini yaratib, bozor raqobat shaklini yaratib bersakgina iste'molchini o'shanda o'z haqqi joyida bartaraf bo'ladi. Lekin monopoliya bilan kurashish kerakligini aytyapsiz. Bu borada hozir deputatlar aynan mana shu energiya tizimidagi monopoliyaga qarshi kurashish borasida hech qanday bir gap so'z yo'q kun tartibida. Faqat ular shu mashina zavod mashina narxidan cheklanyapti xolos. Lekin bular ham monopoliyadan chiqamiz deydi, mana bir narsani to'g'ri tushunishimiz kerak, monopoliyadan chiqamiz deydi. O'zbek energiya milliy elektr tarmoqlari va hudud elektr tarmoqlariga bo'lindi. Transgaz, transgaz va hudud gaz ta'minotiga bo'lindi. Lekin iste'molchi buni yana aytaman, hech qanaqa sezgani yo'q. Mana hozirgi kunda mana ko'ryapsiz. Mahallada 24 soat ham ko'p joylarda svet o'chib qolyapti. Tug'ruqxonalardan chiqib qolyapti. Meni o'ylantiradigan eng yomon narsa bilasizmi? Uy sharoitida pandemiya sharoitida davolanayotgan bo'lishi mumkin, balki sun'iy nafas olayotgan bo'lishi mumkin. Og'irlantiradigan tomoni shu narsa. Lekin elektr tarmoq korxonasida ham ko'ryapsiz, boshqa qilyapsiz, bir telefon ishlamasa, nega boshqa qilmasa, iste'molchilarga qachonki ochiq bo'lib, quchoq ochib kutib qolsa, o'shandagina bir natijaga erishamiz. Yaponlar ko'pincha gapirib qolamiz, Urubi hududiy elektr tarmoqlari korxonasi rahbari bir gapirgan gap bor, O'zbekistonda bir daqiqa ham elektr o'chmadi. Biz shu yolg'on hisobotlar orqasidan qo'yaversak, boshqa qilaversak, biz amaliy hech qanaqa natijaga erishmaymiz.
Yaponiya energetika vazirligini bilasizmi? Chekka bir qishloqda elektrdan uzilgani uchun xalqdan kechirim so'radi. Nima uchun bizni iste'molchilardan kechirim so'ragan? Yo, nima uchun samara bo'lmadi? Samara sababi nima? Nimaga samara bermadi mana shu bo'linishlar? Nima deb o'ylaysiz? Bo'lindimi, bo'linmadimi? Yani 10 mingga yaqin komanda bitta nom mutaxassislar ishlab yotgan bo'lgan taqdirda qanaqa samara bo'lsin birinchidan? Samara bo'lganda rahbarlar ham o'sha rahbar yoki bir boshqa o'zgargan joyi yo'q. Mana birgina misol, quyidagi elektr tarmoqlari O'zbek Energiya payti ham o'sha odam edi, hozir ham o'sha odam. Bundan 5 yil oldin o'qituvchidan bu yoqqa o'tganda ham o'sha odam. Qanday samara bo'lsin? Xususiy qo'llarga berish qanday ijobiy yoki salbiy ta'sir qilishi mumkin bu ta'minotda? Xususiy endi bu tajriba aniq narsa demaydi, lekin monopoliyaga qaraganda menimcha yaxshiroq bo'ladi bu birinchi navbatda. Endi albatta unda vaqt ko'rsatadi. O'tgan yilga qarab, undan oldingi yilga holatga qarab ham hozir elektrda muammolar, gazda muammolar ko'p. 2 yil oldingidan farq. Demak, sohada islohot bo'lmayotgan iste'molda sezilyapti.